Poytaxtımızda rəqəmli əsrdə haqiqət izləb dezinformasiyaya qarşı kurəş mövzusunda Özbekistan-Azərbaycan birinci media forumu başlandı. Üç günlük tədbir dasturida iki dövlət ommaviy axborot vasitələri vəkilləri ortasında qızğın muhakemeler, oqu seminarları, press turlar o'tkazish rejalashtirilgan. Tafsilotlar hozirgi lavhamizda. Ushbu media forum O'zbekiston prezidentining 2023 yil avgust oyida Azerbayjonga davlat tashrifi chog'ida imzolangan Azerbayjon Respublikasi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasida media sohasida hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasini amalga oshirish doirasida o'tkazilmoqda. Tadbirda ikki davlatning yetakchi ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Forumning ochilishida O'zbekiston Respublikasi prezidentining matbuot kotibi Sherzod Asadov so'zga chiqib, ikki davlat o'rtasida ommaviy axborot vositalari sohasida faol aloqalar va tizimli muloqotlar yo'lga qo'yilgani, o'zaro fikr va tajriba almashish nuva kengayib borayotganini va bu amaliy natijalarda namoyon bo'layotganini ta'kidladi. Hozirgi global inqiroz davrida xolis va haqqoniy ma'lumotlarni taqdim etish uchun jiddiy tahdidlar mavjud. Shu ma'noda qardosh Ozarbayjon bilan hamkorligimiz alohida ahamiyat kasb etadi. Mamlakatlarimiz o'rtasidagi munosabatlar yangi bosqichga ko'tarilib, dezinformatsiyaga qarshi kurashish uchun mustahkam poydevor yaratildi. Этот форум станет катализатором для дальнейшего. Ushbu forum kelgusida media tizimi, axborot kommunikatsiyalari sohasidagi munosabatlarimiz ravnaqida muhim katalizator bo'lib xizmat qiladi. Bugungi kunda dunyo miqyosida dezinformatsiya, fake xabarlar juda ham dolzarb masala. Bu muammoning yechimlari bo'yicha mamlakatlarimiz media tizimida o'rganish mumkin bo'lgan tajribalar mavjud. Aminmanki, bu forum hamkorlikni yangi bosqichga ko'taradi. Tez orada bunday forum Azerbayjonda ham tashkil etiladi. Albatta, o'zbekistonlik hamkasblarimizning ishtirokidan mamnun bo'lamiz. Ayni mavzu bejizga tanlanmadi, chunki O'zbekiston va Ozarbayjonda ham media sohasida dezinformatsiyaga qarshi jiddiy kurash olib borilyapti. Yaqin istiqbolda jamiyatdagi bu muammoga samarali yechim topishga erishishda amaliy tajribalarni umumlashtiramiz. Forumdagi muhokamada o'zaro hamkorlikda muhim rejalar, vazifalar belgilab olinadi. Biz ayni masalada O'zbekiston tajribasi bilan yaqindan tanishdik. Bu borada davlat organlari matbuot xizmatlarining faoliyatiga tatbiq etilgan ishlar e'tiborga molik. Forumda ta'kidlanganidek, so'nggi yillarda Ozarbayjon va O'zbekistonda ommaviy axborot vositalari sohasini rivojlantirish va muvofiqlashtirish uchun mas'ul tashkilotlar hamda ikki mamlakat davlat organlari o'rtasida hamkorlik aloqalarini yanada mustahkamlash, media ta'lim va media savodxonlik sohasida tajriba almashishni tashkil etish, shuningdek ommaviy axborot vositalari o'rtasidagi amaliy hamkorlikni kengaytirish jadal va tizimli tus oldi. Ayni jarayonda turli axborot xurujlari jiddiy xavf solayotgan dezinformatsiyaga birgalikda kurashish alohida ahamiyatga ega. Azerbayjonning O'zbekiston bilan hamkorlik dinamikasi yuksak darajada rivojlanib boryapti. Buni joriy yilning o'zida imzolangan hamkorlik hujjatlari sonidan ham kelib chiqib aytishimiz mumkin. Ikki davlat media sohasidagi hamkorlik ham o'z vaqtida amalga oshirilyapti. Bu forum axborot xurujlariga qarshi kurashish borasida ham fikrlikda yangi usul va uslublarni ishlab chiqish hamda dezinformatsiyaga qarshi samarali hamkorlikka erishish maqsadiga xizmat qiladi. Media forum davomida dezinformatsiyaga qarshi kurashning ilg'or xalqaro tajribasi, O'zbekiston va Ozarbayjonda aholining media savodxonligini oshirishda davlat va nodavlat ommaviy axborot vositalarining o'rni, aholining media savodxonligini mustahkamlash, O'zbekiston va Ozarbayjon o'rtasida ommaviy axborot va kommunikatsiyalar sohasidagi hamkorlik mavzularida sessiyalar bo'lib o'tdi. Juda oddiy uslublar mavjud dezinformatsiyaga qarshi. Faqat ularni jamiyatga to'g'ri taqdim qilish zarurki, pirovard natijada odamlarning o'zi fake xabarlar, to'g'ri axborotlarning kirib kelishiga qarshi kurasha oladi. Bu borada O'zbekiston hukumati mana shunday yirik media platforma tashkil etgani uchun minnatdorlik bildiraman. Chunki bu yerda biz dezinformatsiyaga qarshi kurashish bo'yicha fikr almashish bilan birga turkiy tilli xalqlar va davlatlarning birligini ham namoyon etish imkoniga ega bo'lyapmiz. Mavzu yuzasidan esa O'zbekiston telekanallari faoliyati bilan tanishishni ham reja qilganmiz. Biz O'zbekiston telekanallari faoliyati bilan tanishish asnosida mavzuni yana bir bor tahlil qildik. Shuningdek, forum doirasida Ozarbayjon delegatsiyasi vakillari nafaqat mamlakatimizda axborot siyosatini takomillashtirish, axborot erkinligini ta'minlash borasidagi islohotlar bilan tanishadi, balki boy tarixiy merosimiz haqida yorqin tasavvurlarga ega bo'ladi. Ular uchun Samarqand shahriga sayohat tashkil etiladi.